yer sizga zavod yoki bog'midiki yetishtirgan narsangizdan olay desangiz opa qalovni topsang qor yog'adi deyishadi nega telefoningizni o'chirib qo'ydingiz a endi nima qilaman uyizni bilsam ekanda borsam sarbinoz nima bo'ldi nega yig'layapsan haliham qo'rqyapsani qalaysan bori o'ynayver buving olamdan o'tib qolibdilar qabrga qo'yib kelyapmiz joylari jannatda bo'lsin oying o'sha yerda qoldi u bir ikki kundan keyin keladie olloh rahmatiga olgan bo'lsin ollohu akbar munisa tugini ham qora tuproqqa qo'yib keldik qizim munisa ha aytgancha ana tugini oldin tur hozir oli beraman oyijon seni keladi deb ko'ylak olib qo'ygan ekan olganiga ancha bo'lgan ekan mengami ha ko'rsam maylimi mayli qizim mayli voy ko'chaga ham kiysam maylimi albatta qizim maktabga keysang ham bo'ladi rahmat oyijon ura endi koylagi shu xolangiz bergan ko'ylakni o'gay buvinggiz echib olib tashqariga uloqtirganda a aytgandingizku ha kap <Gep>, katta qiz edim 3 sinfmi 4 sinfmi aniq eslolmayman tasavvur qil yalang'och ko'ylaksiz yig'lab ko'chada turibman <laughs> keyin nima bo'ldi degandingiz opa munisa men sumkangni olib ol kamol yur nyer yutko'r to'qqiz yalang'och holda turaverdingizmi ko'chada o'gay buvingiz ko'ylagingizni bermadimi yaxshiyamki qo'shnimiz karimat opani o'g'li kelib qolgan ko'ylagini yechib menga kiydirgan shu bilan ko'ylakni o'gay buvingiz bermagan bermagandira so'ragani qo'rqqan bo'lsa ham kerak oyim judayam qo'rqoq bo'lmagan seni oying juda qo'rqarkan meni oyim shu qo'rqmagani o'gay dadam bilan tinmay tortishgani sababli ham judayam ko'p kaltak yiygan bolalar qani uxlashyapti aqillatma ey ko'kko'z onangiz munisani ko'ylagini yechib olib qizlarizga ber uni opam olib bergandi o'zim olib berolmayotganim yetmaganidek xolasi olib berganini ham kiyolmaydimi endi ayting ko'ylakni qaytarib bersinlar birinchidan onamni ayblama ikkinchidan akisi nima akasinim opasi singlisi hammasi jigari to'g'rimi ko'kko'z ko'ylagini yechib olib o'zini yalang'och qilib ko'chaga haydabdi u ko'kko'z sen ikkita uyni orasida gaplashib bo'ldingmi Bunda ayb yo'q hech narsa demadi ko'chadagilar gapirishdi ko'rganlar bor ey ko'chadagilarni gapi bilan ishim yo'q sen nima ko'chadagilarning gapiga kirib onamni yomonlamoqchimisan a yetimni xo'rlash shunchalik bo'ladimi odamga sal insof kerak qizlaringizga o'ziz ko'ylak olib bering o'chir oo'zingni o'chir dedim senga nega urasiz kammidilekin bunaqa qo'rlashdan mazza qilasizmi deyman sug'urib olaymi agar izlariga men ko'ylak olib berganimda mana bu yerda hozir senlar emas qizlarim o'tirgan bo'lardi seni debman yetiming edi meni qizlarim kimnidir qo'lida yuribdi qizlarimni qayergadir tashlab senlarni qoshqovonga qarab o'tiribmanku nima deb o'ylaysan edi g'am tashvish alam yo'qmi jonimga tegib ketdilaring har kuni shuahvot har kuni men bolalaringizni birovga bering dedimmi shunda ham meni ayblaysiz og'zingni o'chirasanmi yo'qmi bir kun hech bo'lmasa mana shu yerda tinchgina ovqat yeylik bunda nima ayb turqol ko'zimga ko'rinma chiqib ket nima deysan nima qildeysan menga ham oson emas meni ham to'g'ri tushun ayting bir kun uyda tinchgina ovqat yeydigan kunimiz yo'q faqat va faqat seni shu janjallaring ayting yo'q bo'lsin ko'nglagingni qaytarib ber yig'ishtir mana buni ol mana bularni ham ovqatni ham zahar qildilaring munisa sarvinoz uxlalaring keyin menga gap tegadi munisa o't joyingga jami kechagina pulim yo'q deb turguvdingku bir dastasini qayerdan olding Oyim, bir sandiqlarni topib oldim ichida yetadimivoy uh, meni qiynaydi alamlar meni qiynaydi jami kimga berding tilla uzlukni zargarga berdim Yo'g'i, ko'proq so'ramadingmi Vi, nima qilaman Jami qara o'zing bera qolib yerda ko'p ekan bitta bitta qutiga bersang bo'ldi <laughs> voy vijdonli bo'libdilar insof kiribdimi voy o'zimni vijdonli do'stimdan aylanay yetadimi yetadi jami o'zi sen yigit bo'lishing kerak edi jamjon deb chaqirgan bo'lardim voy rahmat rahmat bekor berdingde e qo'yavur ol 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 qani oldike opa joningdan biron narsa so'rash vaqti bo'ldi menimcha ho'p hal keling xo'jayin qanilar xo'jayin ziyofatda qoldilar hmm. tullak. qachon kelishni yaxshi bilasiz? bilasiza <tuhum> hmm. oldingidek g'ayratingiz yo'q tinchlikmi men hozir ani mana buni iching keyin yaxshilab dam olasiz ha nima bo'ldi gapiring tinchlikmi o'zi ozgina moddiy xullas qarz bo'lib qoldi qarz pul kerak pul topolmayapman qancha ishlasam ham pul yetmayapti ro'zg'ordan ortmayapti o'zi qanaqa yashash kerak bilmayman birorta inson yordam beraham demaydi olgan oyligim ham hech nimaga yetmayapti ushoq ham bo'lmayapti boshim qotib ketdi nima qilsam pul topaman nima qilsam sandiqcha uchun yana sandiqchalaringni topa olsang menga berasan ertagayoq borib yana izlayman tilingdan seni jamil ol ol ko'tar ko'tar hoy yigitni guli qalay <laughs> ey zo'r qo'shiqdan qo'yinglar bir o'ynaylik raqs tushgim kelyapti <laughs> mayli mayli keyin gaplashamiz ketdik o'ynaymiz yur yur kuhamiz ketdik alo assalomu alaykum mamlakat opa vaalaykum assalom yaxshimisan adolat uzr bezovta qildim hech qisi yo'q yangi ishlarga yaxshi joylashib oldingmi nega ketib qolding mamlakat opa kechirasiz uni keyinroq aytib beraman hozir menga munavvar opaning erining telefon raqami kerak voy tinchlikmi kech bo'lganda nima qilasan munavvarni erini menda uni erini raqami nima qiladi tinchlikmasa opa munovara opani hayoti xavf ostida munovara opa aytgandiki jiyaningizga erining raqamini siz olib bergan ekansiz hech bo'lmasa o'sha jiyaningizdan so'rab bering ho'p tezroq so'rab bering faqat hop ho hogani keyin gaplashamiz bo'pti hozir topib senga telefon qilib yuboraman ho'p bo'pti hop ho'p voy

kotarsangchi endi e qo'ng'irog'ingizga javob bera olmaydi kechasi bilan seni deb yurak hovuchlab chiqdimku alo assalomu alaykum xolajon yaxshimisiz tinchlikmi sendan so'ray dedim telefon ham qilmaysan adolatga qo'ng'iroq qilgani yuragim betlamadi agar munavvar o'ziga bir narsa qilsa bir umr vijdon azobida qolasan gunohkor bo'lasan otmang xola o'zi shunda ham qo'rqib o'tiribman kecha siz telefon qilgandan keyin sms yozdim javob yozmadilar mening xabarlarimni javobsiz qoldirmasdilar men ham bir nima bo'ldimi ekan deb xavotirdaman adolatga qo'ng'iroq qiling javobini menga ham ayting yuragim bor ekanmi adolatga qo'ng'iroq qilgani u ham indamadi bu yoqimsiz sukunatni orqasida ishqilib katta fojia yotmagan bo'lsa bo'ldi xola u ayol o'zini o'ldirishi mumkinmi hoy nega mumkinemas er bermoq jon ku. Ah, bir kun seni boshing baloga qoladi uch bolani uvoliga qolib ketmasang bo'ldi qo'rqib ketyapman xola endi nima qilaman So'ray adolatdan so'rang ho'pmi iltimos xolajon men ishga kech qolmay ketdim abonent qo'ng'irog'ingizga javob berolmaydi eh xudo sabrimni sinama haliyam ochiq kechasi qanaqa uxlaganimni ham bilmayman alo alo assalomu alaykum mamlakat opa vaalaykum assalom yaxshi o'zing yaxshimisan yaxshi ishladingizmi nima gap rahmat minobara opa tinchmikanlar xavotirdan o'ldi odam to'g'risini aytsam senga telefon qilishga yuragim betlamay turuvdi opa telefon o'chiq voy ishqilib tinchlik bo'lsinda opa janiz telefon qilmadimi Munavvar opanin eri bilan gaplashmadimi eri hech narsa demaptimi? u menga adolatdan so'rang deyotgandi jiyaniz gaplashmabdimi Aytdim aytdimku sms yuborgan ekan javob bermabdi Ey xudoyime bugun munovar opani smenasi shunaqami opa ha ha shunaqa opa kelishi bilan menga ayting ilohim kelsin ish ishqilib ha ho'p ishxonaga kelaver qolgan gaplarni shu yerda gaplashamiz gaplashamiz Xo'p, xayr. Ish ishqilib tinch bo'lsinda sevganing bormi diqqat qiling bugun vaqtingiz bo'lsa uchrashsak degandim gaplashib olardik dunyo ko'zimga tor ko'rinyapti shunchalar bu yer jonimga tegdiki o'zimni oldirgim kelib ketyapti shunchalikham yosh qizni urasanmi noisoa oyijon dorilarni men ichib qo'ydim nima nega ichasan